O'rtacha ro'zg'orga qiynalib qoldim-da, qarz berib tura olasanmi? Hozir o'ylab ko'raychi. To'xta, to'xta. Qarz berib tur deydimi? Eh, ko'cha ham isib ketdi. Bir dacha-macha bo'lsa borib cho'milsam bo'lardi. Kecha tushgan plastigimdagi pulni kreditga yechibdi bank. O'zimga bir og'iz aytsa bo'ladi-ku. Ha, quyoshni qarab yondiryapti. Ye, mashinalar ham zo'rda, Damaskga yetmaydi lekin. Jinni ketdi, vaynerlar ham ko'payib ketyapti. Nima bo'ldi? Jinni ketdi, vaynerlar ham ko'payib ketdi. A? Tushunmadim. To'xta, to'xta, tushunmadim deydimi? Axir men bunga pul bermaslik uchun atay gapni cho'zyapman-ku. Nahot tushunmasa. A, bo'l, seni tushundim. Bermaslik uchun atay qilyapsan. Yo'q, yo'q, men adashibman. U meni tushundi. Mana shunday tushungan do'stlarga ushbu videoni tashab qamiz jigarlar, aktiv bo'lamiz.